Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar hammanglar? Xudo xohlasa, bugun 1-mart, bahorni birinchi oyi, birinchi kunida Xorazm mashina bozorindamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha bir yandan mashinalar reklama etib boramiz. Cobalt, Gentra bir qadar chiqamiz. Nechik mashinalar bo'lsa, bir yandan ko'rib, sizlardan like bosishdan chiqmasin. Qo'llab-quvvatlab, kommentariy yozib tursangizlar, поддержка etib, biza zo'r zo'r mashinalarni tushirib borishga harakat etamiz. Sizlar bilan hamma vaqt Shaxzodbek Rasulov. Shunday san uzoq bir liniya tushirib chiqamiz. 1 soat bo'ladimi, 30 minut bo'ladimi, farqi yo'q. Ko'rib like bosib boraverasizlar. Gentradan boshlaymiz. Lasetti'ni egasi yo'q ekan. Assalomu alaykum, og'a. Nechanchi yil ekan, og'a? 2021 yil. 51 ming yurgan. Metani bormi? Avtomatmi? Avtomat, коробка, подогрев сиденья bor. Красничка og'a, обшивка lar tikilgan. Чехол i, полик i bor. Краска yo'q deysiz shundan. 51 ming yurgan. Bahasi necha turibdi? 160. Плюс-минус 152. Necha bilasiz? 58 dan. Telefon nomer? 94 317 53 60. Necha ko'radi, og'a? Necha ko'radi? Generalni bilasizmi? Yaxshi, rahmat, og'a. Savdoni bersin. 158 million so'm bo'lsa, avtomat, коробка, Gentra, краска yo'q dedi. Краска пробег ni tekshirtirasizlar. Keyin notarius pulni beraverasizlar. Xo'p, davom etamiz. Sotildimi, og'a? Assalomu alaykum. 20. 2020 yil. Mexanika. Mexanika bor. 2020 yil Gentra mashinamizni reklamasini boshlaymiz. Mashina 69 ming пробег yurib turibdi. Полик i bor, 3 поколение, metan gazlar ham bor ekan. Обшивка lar tikilgan. Краска bor bunda, shep. 4 ta kolonlari bor. Краска yo'q, ang. Краска пробег ga javob. Запаска bolalar ham joyida turibdi. Xo'p, 2020 yil puli necha so'm, shep? 120. 120, ang. Плюс-минус beramiz. 114. Shu 110 narsani bo'lsa ham. 110 narsa berasiz. Tamom. Telefon nomer? 97 97 349 349 71 71. 71 71. Bor, necha ko'radi undaqa? Farqi yo'q. Naqd pul, kredit. Hammasidan bay. Generaldan berasiz. Ne? Generaldan berasiz. Generalni beramiz. Generaldan berasiz. Yaxshi, rahmat. 2020 yil mexanika, коробка, Gentra so'rovchi, 69 ming пробег yurib turibdi. Bosib beringlar. 110 million so'm bo'lsa, уже 110 million narsa beraman dedi ag'am. Yaxshi, davom etamiz. Tayyor turamiz. Cobaltchi брат lar. Mashinani bolalar toza ekan. Shef, assalomu alaykum. 2000 necha ekan? 2019 yil, пробег necha? 284 ming. Полик i bor. Metan bormi? Bor ama. To'rtinchi поколение. To'rtinchi поколение, metan bor, monitori bor. Aha, краска shunda, shef. Bir kapotida bor endi. Kapotda bang. Лишний удар pudar yo'q, ang. Aha. Kapot bo'lgan, kiringlar. 2019 shunda. Bahasi necha so'm, shef? 100 million, ang. Плюс-минус 92 93 95 95 o'za berasiz. Tamom. Telefon nomeri, shef? 99 770 94 17. Variant bormi? Yetmaganda bir ozroq turib beramiz. Durib berasiz. Generaldan berasiz, hang. Tamom, hisob. Rahmat, shef. 2019 yil Cobalt so'roqlar uchun 95 million so'm bo'lsa, beraman degan nechik? 95 million нормальный baho, ajoyib. Davom etamiz. Nexia 3. Balona kelibdi lekin. Shef, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avtomat коробка mi? Mexanika. Mexanika коробка, avtomat коробка, diskalar ekan. Tamam. Чехол i, полик i bor. 86 ming пробег yurib turibdi. Mercedes ham bor mashinada. Xo'p, 2000 yil dedingizmi? 20 yil. 20 yil, mexanika коробка. Краска, shef, bunda. Toza краска. Краска si toza, hay. Tamam. Javob краска si пробег ini. Tamam. Puli necha so'm, shef? 95 dan kechib beramiz. 95, 2020 yil. Плюс-минус necha? Kelishamiz, xo'p. So'rayversin, ketaversin. 86 Yo'q. 90. 95 berasiz. Tamom, telefon nomer? 77 dan 77 201 201 90 95. 90 95. Variant bormi? Variant barter bor. Barter bay. Tamam. Generaldan bir press. Beramiz. Tamom, rahmat, shef. Savdoni bersin. 2020 yil. 19 dedim ya. Shunning mexanika korobka Nexia 3 mashinamiz avtomat korobka diskalarda lekin. Balonlari плюс-минус 30% proyektirgan. Nexia 3 niyasi bormi ekan buni? Shuni Nexia 3 kerakdan tayyor. Чехол i bo'lishi bor ekan. Egasi yo'q ekan buni. Hozir boraman bir yana bir yana tushirib boraman. Gentra avtomat. Assalomu alaykum shef. 2017 yil avtomat korobka Gentra metal bormi? Пробег necha buni? Пробег 300 ming. 300 ming. 2020 yil 100 million. 2017. Ha, 17. Красавчик. Красавчик bor. Bunda 10. Lasetti родной. Buni necha beramiz? Buni Takala kechagida degan ekan. Telefon nomeri 99 99 701 56 56 66. Variant bormi? Yo'q. Kenarda berasizmi? Yo'q. Bermaysan. Finalda Buni 2010 yil Gentra. Родной Lasetti ekan bay. 2010 Lasetti. Tamam. Красец пробег i 140 ming yurgan. 140 ming. Красец bormi? Yo'q, родной qo'yinglar. Ha, bu necha so'm bahasi? 65 so'm bo'lsa. 65. Telefon nomeri shumi? Yaxshi, aka, savdoni bersin. Lasetti so'rarlar uchun 2010 yil ishlab chiqarilgan Lasetti. Краска si, kalender zanglari ishlangan dedi. Tekshirtirib olaverasiz. Xo'p, davom etamiz. Cobalt mashinani reklama etishni boshlaymiz. Mashina yumshoq qurollar bor. Shef, assalomu alaykum. 2019 yil 158 ming yurgan. Polisi bor, 3 поколение metan gazam bor. Краска hech kimda shef? Eshik bilan yuzunda bor. Eshik bilan kiradi bor. Удар pudar bormi buni ichida? Yo'q. Puli necha so'm? 96 da. 96. 19 dedingizmi? 19 yil 96 плюс минус necha? 92 93. Telefon nomer 93 93 753 753 66 66 66 66. Necha ko'ryapti baba? Kvarter Genelini berasiz. Ha? Genelini berasiz. Genelini Hı. Kreditdan berasiz. Har xil variant bor. Naqd pul bilan kelsangiz, Xudo xohlasa ag'amlar mana bahada beradi. Краска si пробег Kalafon tuzilmaydi. Краска si пробег ni tekshirtirasiz, keyin notarius pulni berasiz. Yaxshi ag'a. Savdoni bersin. 2019 yil. Ammo qaytamiz, краска si пробег ni tekshirtinglar, keyin notarius pulni beringlar. Arzon pul beruvchi bo'lmanglar. Xo'p, davom etamiz. Ko'pchilik buni шампан цвет deb aytadi. 4 tane yumshoq qurollari bor mashinani. Yo'q, 2 dona o'xshaydi. Shef, assalomu alaykum. 2000 yil ekan bog'a? 13. 2013 yil 367 ming пробег yurgan ey. Чехол i polisi bor. Metani 3 поколение metan gazi bor ekan. Tamom, краска hech kim? Biraz semir yerlerinde vardı. Bor dang. Bahasi necha? Fakat 70'ten gelsin. 70 dan kelishsan. Telefon nomer 91 91 437 437 14 12. 14 12 necha ko'ryapti bog'a? Şınak bu gelişip beremiz. Genelini berasiz. Tamam. Tamom, yaxshi savdo bersin. Краска si пробег ga tekshirtinglar, keyin notarius pulni beringlar. Hamma qaytamiz. Nexia 3 eshik bozori tayyorlangan. Xudo xohlasa bugun egalardan состояние si zo'r mashinalarni tushirishga harakat etamiz. Mashinalar 4 tane pullar bor ekan. Shef, assalomu alaykum. 2019 yil чехол i polisi bor, пробег 180 ming yurgan. Metani bormi? Поколение metani bor. Краска hech kimda shef? Краска родной. 100 million. 100% родной. Пробег necha deysiz? Пробег i 180. 180 ming. Ha, puli Puli 92 so'z kelish. 92 плюс minus 85. 88 olsa beramiz. 88 berasiz. Necha ko'ryapti bog'a? Barter Barter bor, kredit bor. Kenardan berasiz. Tamam beramiz. Telefon nomer 93 93 467 467 25 25 90. Yaxshi ag'a, savdo bersin. Краска si пробег ga tekshirtiramiz. Keyin notarius pulni berasizlar. Nexia 3 so'rarlar uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mashinamiz. Aytamanku, like bosgandan chiqmasin. Bizlar zo'r zo'r mashinalar tushirishga harakat etamiz. Mashina metan gazlar bor. Egasi bo'lmasa ham bunaqa? Yaxshi, egasi orqasida ekan. Tamom. Qachon tushishga shuni baqa? Imomda. Biram tushib beradi, yaxshi. Buni egasi bormi? Iyesi yok, iyesi yok. 23 ang? Avtomat. 4 tane yapacak olanı bor ekan mashina. 69 ming probeg yurib turibdi. Polisi bor, 3-pokoleniya metan gazlar ham bor mashina. Video registratsiya ham bor ekan. Necha aytgan deysiz? Shuncha bo'lgan. Krasenskaga? Javob Krasensk probegin, ang? 2023-yil. Bahasi necha so'm buni? 138 berasiz plyusmi? Shep takalishi. Kishiga kiradi ayting. So'ng qaytib beramiz, telefon aytaversinlar. 135. Kelishamiz avo, xudo xohlasa. Bir telefon uraversinlar ekan. Ayting telefon nomer. 88 510 66 00. 510 66 00 necha ko'radi unda shep? Üstünde gaplashamiz. Mashinaning bir tomchi kraskasi yo'q, hamma mashina javob og'a. Javob Krasensk probegin. Sirabeki bir qo'l minilgan mashina. Tekshirib bo'laveradi. Javob. Necha ko'radi bu? Variant endi ustida gaplashaveramiz. Variantda Ikkilamchi ham qilib qo'yaveramiz. Davo ikkilamchi aytib beraman. Generaldan berasiz axir. Generalni davo shtraf kelmasa beramiz. Generaldan beradi. Yaxshi. Krasensk probegin tekshirtinglar. Keyin notariusdan pulni beringlar. Klapalar ochilma. 2023-yil 69 ming probeg yurgan. Yaxshi ag'a, savdoni bersin. Shep o'rnashtirib turibdi. Davom etamiz. Nexia 3 ish bozor tayyormisizlar? Ag'am o'rnashtirsin. Quyosh ham chiqatir. 4 tane emchak bolalari bor. Shep assalomu alaykum. 2019-yil 74 ming yurgan. Chexoli polisi bor, metan nechik? 3-pokoleniya metan gazlari qo'yilgan. Krasensk shep? Egasi. Krasensk probegga javob. 2019-yil 74 ming yurgan. Ha, bahasi necha shep? 90. Yarashib qo'ydi. Plyus 85. 88 bo'lsa beradi ekan. 2019-yil 74 ming yurgan. Tayyor, chexoli polisi bor. Xo'p, telefon nomer 97 513 35 00. Necha ko'ryapti unda? Bankdan, tamom. Hisob. Generalni berasiz axir. Tamom, yaxshi ag'a, savdo bersin. Krasensk probegga tekshirtinglar, keyin notariusdan pulni beringlar. Ag'am aytadi shundan absolut родной deydi. Xo'p. Cobalt 2024-yil yumshoq balonlari bor ekan. Tayyor. Chexoli, polik ajoyibundan qo'yilgan. 9500 probeg yurib turibdi. Xo'p. Metan 4-pokoleniya metan gazi bor ekan, ang? Propanmi? Pokoleniya propan gazlari qo'yilgan ekan. Krasensk bunda shep? Kraska yo'q, родной yani. Krasensk probegga javob. Tekshirib bo'laveradi keyin. Bahasi necha so'm shep? 150. 2024-yil 150 million, ang? Plyus minus necha beramiz? 145. 45 48. 8 lira bitib qoladi. 48 bo'lsa, ang? Telefon nomer 97 97 335 335 09 97. 09 97 necha ko'ryapti undaqa? Variant. Variantlar Ha. Nalish. Nahang. Generalni berib bilasiz axir. Tamom. 2024-yil 9000 probeg yurib turibdi Cobalt. Krasensk probegini tekshirtinglar, keyin notariusdan pulni beringlar. Olib berishga tayyor mashina, chexoli polisi metan propan gazlari qo'yilgan. Yaxshi ag'a, savdo bersin. Gentrani egasi yo'q. Mokriy asfalt Cobalt so'rarlar tayyor turinglar. Mashina yumshoq balonlari bor. Sheyv assalomu alaykum. 2015-yil 247 ming probeg yurib turibdi. Chexoli polisi bor. Metan 3-pokoleniya metan gazlari bor. Shu 3-pokoleniya. Ha, Krasensk shep. Kraska kapotimda bir krashenda bor. Kapotda bir krashenda bor. Boshqa yerlar yumshatib qoladi. Puli necha? Pul 86 million. 86 plyus 80 ni o'zi Yo'q, 83 olsa beramiz. 83 berasan. Telefon nomer 91 91 428 10 428 10 00 2015-yil. Ava. Tekshirib boradi boshqa yerni. Krasensk probegga javob. Ava. Shu bir krashenda boshqani kir chiqib bor endi. Ha, yo'q endi ava. Ava, lekin udar Uni javob tamom. Ha, necha ko'ryapti bunda shep? Variant. Generalni berib. Generalni beramiz. berasiz. Ava, bankdan ya yaxshi niyat mana shu bankdan kredit berdi, shuni chiqarib beramiz. Tamam. Hisob kitob. Yaxshi aka, savdo bersin. Kraskasi probega tekshirtirib, kinoda pulni beraverasizlar. Mo'xri asfalt kobul turarlar uchun 2015-yil. Buni esi bormi ekan? Buni esi yo'q o'xshaydi. Gentra 2023-yil mexanika korobka. 76 ming yurgan. Kraskasi shishib, Родной kraska. Родной, kraskasi probega javob axir. 76. Kraskasi probega javob. Havo 100%. Tekshirtirib oladi hali yerida. Xudo xohlasa, havo. Bahosini chiqdim ko'p. 130 kelishamiz. 130 million 2023-yil ang. Havo. Sen narak. Necha beramiz? Plus minus. Kelishtirib beramiz. 122. Yaqinlar havo. Necha berasiz? Kechagilardan ayting. Shu 1-2 so'm qaytib beramiz. Tamam, 130 milliondan ang. Havo. Telefon nomer 97dan 97 361 361 70 70 43. 70 43. Mexanika korobka Gentra so'ralari uchun 2023-yil ishlab chiqarilgan. Assalomu alaykum. Chexol qo'liki bor. Podogrev sidenya bor. Sidenya qizadi. Uchinchi поколение metan gazlari qo'yilgan. O'tiring, aka. Gentra so'ralari uchun 2023-yil mexanika korobka Gentra mashinamiz. 130 milliondan kelishib beraman dedi. Necha ko'radi bu unda shep? Generalni berasizmi? Generalni berasiz. Tamam, yaxshi bo'lsa savdoni bersin. Krassiyasi probega tekshirtirasizlar, keyin notariusga pulni berasizlar. Yaxshi savdoni bersin. Xorazm 006. Davom etamiz. Mokri asfalt. Yo'q. JK2 bu. Mashina 4 polollari bor. Shep, assalomu alaykum. 2021-yil 86 ming yuribdi. Polisi bor, 3-pakanga metan gazam bor. Krassiyasi shep Mayda shunda bor. borang. 10 50 udarpalar yo'q. Yo'q. Hı. 21. 21 86 ming yurgan. Bahosini chiqdim shep. 110dan kelishib beramiz. 110 plus minus 100 ketdi. Gaplashamiz. Tamam, telefon nomer 93 93 466 99 99 93. Tekshirtirib oladi krassiyasi probegini. Necha ko'radi baho? O'rasidan. Barter kredit bor. Generalni bir press. Beramiz. Tamam, yaxshi savdo emas. 2021-yil 86 ming yurgan JK2 rangda Cobalt mashinamiz 100 million so'm bo'lsa beraman dedi og'am. Nechik? Generalni beraman dedi. Krassiyasi probegini tekshirtinglar, keyin notariusga pulni beraveringlar. Reklamaga davom etamiz. Like bosishdan chiqmasin. Zo'r mashina tushirishga harakat qilamiz. Shep, assalomu alaykum. 2021-yil 88 ming yurgan. Mexanika korobka. Chexol polisi bor. 3-поколение metan gazlar ham qo'yilgan. 21-yil mexanika korobka so'rovlar uchun oq rangdagi mexanika Cobalt mashinamiz. Xo'p, krassiyasi shunday shep. Javob ang krassiyasi probegini. Tekshirtirib halayamni olaveradi. Tamam. Bahosini chiqim shep. 130 kelishamiz. 130 plus minus Kelishamiz. 120 120 25. 25. Yan boshidagi Cobaltni 100 million tushirib keldim. Ha, bo'ladi. Tamam. Naqd pul bilan kelsa normal baho berasiz axir. Beramiz. Tamam, telefon nomer 94 94 672 672 40 91. 40 91. Necha ko'radi boshib? Hammasidan bor. Generaldan ham berasiz axir. Beramiz. Krassiyasi probegini tekshirib olaveradi. Olaveradi. Yaxshi aka, savdo bersin. 21-yil Cobalt turarlar uchun 86 ming yurgan haqiqiy egari mashinasi. Generalni beraman dedi og'am. Klapan tuzilganmi shep? Klapanlari yuribdi bo'lgan ekan. Yaxshi aka, savdo bersin. Bundagi mashinalarni egalari yo'q o'xshaydi. Xo'p, shu mashina egasi bor ekan, tushirishda davom etamiz. Avtomat korobka Cobalt so'rovlar uchun yumshoq qurollari bor ekan mashinani. Shef, assalomu alaykum. 2023-yil avtomat korobka. Probeg necha shef? 67. 67 ming yurgan. 23-yil. 4-поколение metanmi? 4-поколение metan gazlar qo'yilgan, monitorlar qo'yilgan, rulda multimedialar ham qo'yilgan. Xo'p, krassiya chiqmida shef? 23-yil avtomat korobka. Krassiyasi probegini tekshirtirib keyin olaveradi. Javob. Bahosini chiqarim shef. 128 million. 128 million so'm. Плюс-минус salom. Поколение propan ham qo'shib beramiz. Ba'zi metan shunday. Metanimi va propan ham beramiz. Propan ham qo'shib berasan, bonusini. Плюс-минус necha beramiz shunda? Bo'ladi, kichikroq yer. 128 bir narsaga qaytib beramiz. Tamam. Telefon nomer 91 91 916 916 33 33. 33 33 krassiyasi problema tekshirib oladi xolos endi. Necha ko'radi boshi? Mana shu kredit bor, naqd bor. Generaldan bir plastak. Keyin beramiz. Tamam, yaxshi aka, savdoni bersin. 2023-yil avtomat korrupsiya qabul turarlar uchun bonusini propan gazlarından qo'shib beraman dedi agam поколение. Nechik? Mashinani 4 temsa qurolları bor. Shep, salom alaykum. 2020-yil mexanika korrupsiya 58 ming yurgan. Hisob haqiqiy egasi taxir. Yo'q, egasi bor. Egasi bor taraf. Ha, 3-chi поколение metan gazi bor. Shu ish qilib egasi taxir. Olib sotadigan emas. Tamam, 2020 yil 58 ming yurgan 3-chi поколение metan gazi bor. Polisham bor. Krasin shep. Javob. Krasin probegi qarayla tekshirtiradi. Tamam. Bahasi 120 so'mdan kelishib beradi. 2020 yil 120 million плюс-минус 110. Yo'q. Necha berasiz? Kelishib. Tamam, 120 milliondan kami bor. Telefon nomer 90 90 434 28 26. Necha ko'radi baqa? Naqd pul kredit. Generaldan berasiz. Yaxshi aka, savdo berasiz. 2020 yil 58 ming yurgan. Krassiyasi probegini tekshirtiringlar, keyin notariusdan pulni beringlar. 120 million so'mdan kami bor dedi akam. Nechik? 120 million 2020 yil Cobalt.